Assalomu alaykum. Kalsiyga ehtiyojingiz bormi? Tishlaringiz zaifmi? Kalsiy tabletkalarini ichishga shoshilmang. Sababi, kalsiy tabletkalari o'zlashishi oson emas. O'zlashmagan kalsiy esa vujudingizda toshlarni hosil qiladi. Naturopat doktor va stomatologlar kalsiyni faqat tabiiy manbalardan olishga undaydi. Tabiiy manbadan olingan kalsiy juda yaxshi o'zlashadi va organizmda toshlar hosil qilmaydi. Quyida doktor Kristoferning mashhur kalsiy formulasidan bahramand bo'lasiz. Ushbu formulani qo'llab, zaif tishlarni mustahkamlashga erishgan insonlar juda ko'p. Ushbu formula singan suyaklarning tezroq bitishiga va zaif suyaklarning mustahkamlanishiga ham katta yordam beradi. Ushbu formulani tayyorlash uchun quyidagi giyohlarni aralashtirib, mayda kukun holiga keltiring va har kuni bir choy qoshiqdan 2 mahal iste'mol qiling. Natijani bir necha haftadan so'ng ko'ra boshlaysiz. Doktor Kristoferning organik kalsiy formulasini tayyorlash uchun bizga 6 qism 40 bo'g'in giyohi, ya'ni trava xvashcha kerak bo'ladi. 3 qism suli somoni, ya'ni avsinaya saloma. 4 qism кафри ildizi, ya'ni корень окопника va 1 qism лабелия giyohi kerak bo'ladi. Buning uchun quritilgan giyohlarni aralashtirib, mayda kukun holiga keltiring va har kuni 1 choy qoshiqdan 2 mahal iste'mol qiling. Ushbu tabiiy kalsiyga boy kukunni кафри choyi, ya'ni кафри giyohining suvda damlangani bilan birga iste'mol qilish natijani yana ham oshiradi va suyak tishlarining mustahkamlanishiga va tishlardagi kariyeslarning bitib ketishiga katta yordam beradi. Formuladagi giyohlar O'zbekiston hududida oson topiladi. Formulani tayyorlab iste'mol qilib ko'ring va natija sezsangiz, sharhlar qismida ushbu giyohlarni qayerdan topganingiz va qanday natijalarga erishganingiz haqida biz bilan bo'lishing. E'tiboringiz uchun rahmat. Yangi videolavhalarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.